Taqvim bo'yicha bahor hali tuzuk quruq kelmasdan yoki qishni bo'lsin deb bekor yuqoridan buyruq kelmasdan maysalar bosh ko'tardi dangal qonunga rioya qilmasdan. Tortolmaysiz uni soliqqa, qozilarning hukmi o'tmaydi, qo'llari yo'q kishanlanmoqqa, bahor radarlarga tushmaydi. Tabiatni uyg'otar nuqul fevral topmasidan nihoya. Buyruqbozlik bahorga bir pul, Xudoning xohishi kifoya. Shu daraxtlar, shu maysalarga o'xshab ketar mening ko'nglim ham. Qahratonda qovjirab salga erkinlikdan topadim malham. Haqiqatni aytsam gar dildan, shon shuhratlar o'tkinchi beshak. 100 ta unvon, 1000 ta medaldan.